Kim eng ko'p kech qoladi? Kelmagan. Bulardan tanlang. Yo'q, bular kech qolmaydi. Kim eng ko'p telefon ishlatadi? Kim eng ko'p gap cho'zadi? Kim eng ko'p pul qarz oladi? Kimni eng ko'p tez jahli chiqadi? Kim eng ko'p uyquni yaxshi ko'radi? Kim eng ko'p dietadaman deydi? Kim eng ko'p kuldiradi sahnadan tashqarida? Kim eng ko'p rasmga tushadi? Chiqib turaylik aka. Men уверен, nima bo'layotganini. Kim eng ko'p kiyim tanlaydi? Ya'ni kiyim Ketaylik aka. Ketaveraylik. O'zim. Kim eng ko'p gapini unutib qo'yadi sahnada? Oy, aka, shuni chiqib ketaylik. Ketish kerak. Qani? Kim eng ko'p oxirgi marta deb yana o'sha ishini takrorlaydi? Ras ketdik. Ketdiklar. Topdim, bilib turibman nima bo'layotganini. Kim eng ko'p pulini tejaydi? Ketdik. Yana qo'shimchasi bor yoki qizg'anadi? Pulini qizg'anadi. Mandan boshqa kim qo'ysin? Kim eng ko'p sahnaga chiqishdan oldin hayajonlanadi? Kimni hazili unchalik kulgili chiqmaydi?